Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun, birinchi qor muborak bo'lsin. Hozir ayni damda Magic City'ga yo'l oldik, chunki turmush o'rtog'im Marat Xayrullayevichning Navbatdagi 9-chi Roma Pizza filiallari ochilish marosimi bo'lib o'tadi. Hammani kutib qolamiz. Bugun birinchi qor, ham bugun bayram, qo'shaloq bayram bo'lib ketdi o'zi. Kelinglar, kechqurungi 8-9 gacha katta konsert bo'ladi. Bolalaringizni olib Magic City'ga olib kelsanglar, ham attraksionda aylantirasizlar, ham bayram tomosha qilasizlar. Chunki Magic City'ning ichida bilasizlar, juda ham ko'p attraksionlar, ko'p restoranlar bor. Mana shu food court'larning orasida turmush o'rtog'imni Roma Pizza'lari ham ochildi. Tabriklaymiz. Muborak bo'lsin. Milana sal qizim ham issiqqina kiyinib adasini tabriklagan ketyapti Magic City'ga. Qayerga ketyapsan Mimi? Qor yog'yapti Milana. Hamma narsa qiziq bo'lib ketyapti Milanaga. Chunki 3 yoshga to'lyapti, bu 3-chi yangi yili. Endi aqlini tanigan paytida hamma narsa chiroyli, zo'r ko'rinyapti. Yo'lkalar ham